Assalomu alaykum do'stlarimizlar, UzAvtro Trading Center'ga xush kelibsizlar. Xullas, aytib o'tganimdek, shu trading programmasi bo'yicha avtomobillar sekin-sekin qo'yiladi. Dushanba kuni xudo xolisa kelasizlar, bu yurilgan avtomobilni topshirib haydab ketishingiz mumkin. Bu tracker obichnisi, mana Redline hozir примерно bittasini ochib ko'ramiz. Va sizlarga Equinox'ni ham ko'rsataman. Bu da hammasi 22-yil. 21 bo'ladi. 21 yili. 22 hali yo'q ekan. Tak, bu ham tracker. Shuvat Equinox. Va ranglarga e'tibor beringlar. Har xil rang, hammaning fokusi har xil, masalan, bu stalnoy. Gir rangi. Mokri tsvet. Mokri. Shuvat Equinox. 450 ml. RS. Bu yili 21 bu ham. 22 bo'ladi. Bular 22. 21 qaysi edi? Yo'q, 21 yo'q, 22 hammasi. 22. Mali bularimiz juda ham chiroyli rang mana bu. Dollar rang deyiladi. Dollar. Qaraydi. Mazda yangi mashinada yurish parvon mazda. Premier. Bu ham 22. 22 mali bu. Bu yerda trekkerda turibdi. Zeus rang, bu ham bo'lib interesni. E, vishnyovi, ha? Qorasi yo'q, ha, hozir, yo'q, bo'lmadi. Qorasi ham kelar ekan. Xullas do'stlar, qanaqadir savollar bo'lsa, xudo xolasa dushanba kelasizlar UzAvto Trading Center'ga. Va avtomobil xarid qilayotganda, zamin qilayotganda, masalan, buni topshirib, yangisini olayotganda, o'zlaringiz qarab tanlab olasizlar. Ranglar juda ham ko'p turibdi. Xudo xolasa odamlarga xarid qilishga yengillik bo'lishi uchun mana shunaqa programmalar yaratishdi. Juda ham xursand bo'ldim. Так что kelinglar, ko'ringlar, odamlarga tarqatib yuboringlar videoni. Hamma bilsin. Taklif qilamiz sizlarga. Kelishish. Mana bu yerda trekkerda turgan ekan.